hech qaysi sauna, hech qaysi basseyn, diskoteka bermagan mazza kayfni bugun bizda 2 soat ichida mana shu Kremlda aylanganimiz, sayohat qilganimiz deb. Men sayohatchi sifatida bemalol ayta olaman. O'sha uchun kamroq 5 ga 1 urishdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Iskandar. Hurmatli aziz do'stlar, bugun bizning kontentimizning mehmoni Komil Vlogs. Assalomu alaykum. Tasha Komil bilan biz hozir Moskvaga, Kremlga ketyapmiz. Anchadan beri aylanganimiz yo'q edi. 4 yil bo'ldi. Sizlarga keling axir. Aka, bu oxirgi marta Kremlda o'sha haligi televizorda ko'rgan, kelib ancha yil ishlagan, mana bugun hozir damda olib, kayfiyatni qilib Agachera bichiga kelamiz hozir kirash. Pagdali ketdik. Bum. Bugun metroga chiqib Iskandarga. Komil aka. Assalomu alaykum. Moskva metroda. Da. Sariq shapkani kiyib olib ijod boshlash. Ko'pilchalari bor. Man Komil Makedonskiy heyterlar. Bilan qo'yamiz. Hozir biz boramiz. Направление bu tarafga. Bizi boradigan joyimiz hozir o'tib ketamizda. Uni metrolarda ana bo'lar, bilasiz. Menda ketsa bo'lar, frank. Ha, hozir ham bo'ladi. Bo'lar, qilamiz. Endi ketib qolgingiz kelmasa shu yerda o'zidan. Bo'l o'tirib oling. O'tirib, odamlar aytadi. Shu yerda o'zida nima bo'ladi? Biron topib ketib O'tirib qoladi. oling siz. Biron topib ketib qoladi. Ha, hozir nazorat kuchlarga Bironta minsangiz bor. siz ko'rgansiz. Случайно Shundan beri Moskvada boshida yuribmiz. Bironta militsiyani, bironta kayni yo'lda turgan kaylarni ko'rmadik. Bir marta ko'rdik, kecha ko'rdik. Shunda ham biz to'xtatmay boshqaramiz. keyin bo'lib hozir red ketyapti. Mana shuncha piyoda yuribman, biror marta gay ko'rganim yo'q. Sizga Hozir militsiya, men mana 2013-yil kelganimda, 2016 Vladivostokda 1,5 yil yurganman. Unda ham biror marta militsiya ushlamagan. Yoki o'zim qazoqroqqa o'xshaganigami yoki sochlarim uzun bo'lganmi, yo sariq shapkani taniyman. keldik to'xtatsa. Aynan shu joyga Abbos bergan DJI Mini kerak edi borku. Qaysi? Abbos kecha berdi-ku mikrofon. Sog' Qani, qani. Uyda qoldi. Yo'q, uyda. Hamma uskunalar bor. Agar o'zimiz bo'ldik xor. Shoir Luti. Qizil liniyaga o'tyapmiz. O'rtacha bir kunda 1 million odam kirib chiqadi har kunda metroga. Undan ko'p dash. Chunki Toshkentda yaqinda eshitib qoldim. Bir kunda 1 million odam foydalanibdi. Bir kunda Toshkentda. Endi bu Moskvada 1 million hech nima emas-da. 75 rubldan bo'lsa ham bilasizmi qancha pul bo'ladi? Soqqan qilyapti lekin bitta metro ochib olish kerak. Yana bitta oстановka o'tishimiz kerak, чтобы yaqin tagidan olib chiqaman. Birdan ha? Ha. Bo'ldi. Kremlda shunday yurak tagidan olib chiqaman. Двери закрываются. Следующая станция Охотный ряд. Chaskilar tog'aralar ketadi. Станция Охотный ряд. Переход до станции Всё, здесь? Театральная и Hozir Komil akani to'xtatadi degandim. Men aytaman, eshiklar ochmaydi chardi. Nimaga sariq shapka kiyib olgansan? Qarang-da, Shapkacha manchadan biri. mol bu ha. 2019 dan bor edi-ku. Mol buloqdan ham bo'lganda kirajak.
Shtraflar bo'lgan, to'lamagan, lekin zapret qo'yilmagan biror marta. Bu qo'shiqni ma'nosi nima ekan? Qo'shiqda qanday Bir marta kulib shumi? This is road. Готов. Gado. Kiyganmiz yurga Sardorbek. Biz ikkovimiz? Ha. Yo'q. Hozir yuragidan chiqamiz, tagidan. Prям tagidan chiqamiz degan. Biladi. Nepravильно. Еще неправильно. Hali yo'lda. Hali bu yoqdamiz-ku yo'lda. Neqada. Nima dedim Sardorbek sizga? Торговый центрga kiramiz ekan, yuringlar. Hozir bu yoqda охотный ряд торговый центрga kirish kerak. Siz adashdingiz-da o'zingiz. Yo'q, men sizlarga наоборот правильный путь ko'rsatdim. Kiyim yuvamiz. Mana shuni chiqardim. Komil aka, qani? Komil aka kelyapsizmi? Qanisiz, brat? Totki. Bitta o'ziz. Ha, yo'q nimaga? Qani, Iskandarga bilan birga yuring. To'rtta o'zi. Qizil maydonda. Tez yurib ekanda. Bizlar tez yurib urganmaganda biz. Mana qizil maydon. Mana narxlarni ko'rib qizarib ketasiz. Shundaymi? Kerak ish bilib turadi. Kerak bilmadim. Somsachi. Yo'q, somsa bo'lmaydi. Qayerda turibdi? Mana somsa bo'ldi. Somsa bo'ladi, ha? Moskvani poytaxti mana. Yuragi. Center indini shu yerdan boshlanadi. Mana shu yer. Eng sentr, ha? Ayollar birinchi. Madaniyat kuchli. Ayollar. Ongina kirib, bunga qilsa nima bo'ladi? Demak, biz kech bo'lganda daydib transport boshqa keldik. Iskandarga necha yildan keyin kelyapsiz? Yo'q, endi birinchi marta kelyapsiz. Yo'q, kelgandim. Bu yerga Islombek bilan kelgandim, Murodov bilan. Kim bilan kelgandim? Keliningizdan Norbek bilan kelganman, Jasurxon bilan kelganman. Taqib olamidim bu narsa. Ko'p kelganman. eng последний qaysi yil? Последний 2 yil yo 3 yil oldin. Komil aka, siz necha yildan keyin kelyapsiz bu? Men 4 yildan keyin kerak. Siroj Hofuz bilan kelgandim. Ana shu yillarda o'tirib video ko'rganman. Rishotgan otamonlar. Ha. Hozir ochiq edi-da, hozir opagan. Mana. Leninda qabri. Bu muzeymi? Ну, типа, mavzoley muzey deyman. Ha, вот. Qachonlardir shu yerda qurilgan, shu taxtadan bo'lgan-da, taxtadan. Mana bunaqa ular baribir Rossiyada boshqacha. Da, Retski, kolesolar. Yana ular. kachelalar. Mehr bilan ishlanganda. Yo'q, juda boshqacha o'zi. Biz hozir Kremldan chiqib to'g'ri Sankt-Peterburgga ketamiz. Qayerga? Leningradskiy. Leningradga ketyapmiz. O, красивый. Qani komil? Ichada kelyaptilar. Dumalab. O, 2025. Nechta kirmadik? Yo'q, kiraylik. Это платный. O, mana. So'rang, ha. Ustini yorqinamiz. А почему здесь все Ha. Здесь спрятаны адреса организации, Discovery Moscow, Роспас и ваш занятие. Можете навести камеру своего телефона, на ярко подсвеченный QR-код КТ, перейдете по ссылочке. Напрямую сразу на наш сайт. Ostini ko'ramiz. Kamerangizni kamerani yoqamiz, ko'ramiz, xohlaganimizga. Mana Moskvani, endi новогодняя Москва, самые яркие ссылки на deyapti, увидите. Ага, узнать больше, откроет новогодняя Москва. Самые яркие шпитальные, показ еще. Chiqgan kafe, restoran. Bu informatsiya shunaqa narsa ekan. Iskandar aka, mana bunaqa ekanmi? Спасибо, всего доброго. Хорошего вам настроения. Bu yerdan ham borsa bo'ladimi? Bu yerdan yo'q qo'yibdi. Biz Moskva boryapmiz.
Ha, most. Most. Titanikka chiqamiz aka. Mashinalar yomon chiroyli ko'rinadi, probkada. Hozirgi metroni ayting, Komil akaga. Ha. Hozir Moskvada suv ustida ham metro qatnaydi. Ha. Ko'rgansiz? Suv tagida metro qatnaydi. Tagida. Suv tagidan ham o'tgan, suv ustidan metro qatnaydi, suv bo'ylab turib. Yo'q. Hukumat deylarmi, nima deylar? O'sha turgan joymi? Sakrab ko'ramizmi? Odam vallah. Sakrab ko'ramiz. Yo'q, bir balandligini ko'ring-da. Ha, ko'rdimmi? Ko'rolmaydi. Qo'rqinchli takda. Men telefon ko'rsatib. Ibratli gaplaringiz ham bo'lsin aka boyagi. Hech qaysi sauna, hech qaysi harniya, basen, diskoteka bermagan mazza kayfni bugun bizda 2 soat ichida mana shu Kremlda aylanganimiz, sayohat qilganimiz bir. Men sayohat sifatida bemalol ayta olaman. O'sha uchun kamroq 5 ga bir urish kerak. Bor yo'g'i 75 rublga biz manzildan manzilga yetib keldik. Mana bemalol yuribmiz. Aka uni qaramang. Sakrab qidirgandi. Ha? Sakrab qidirganda beradi so'z. Yo'q, nima ekan bilmadim. Hop, Ya'ni bu yerda boychan qiyganda bola o'zini bor yana. Assalomu alaykum. Siz nima? Давайте. Раз, два, три, четыре, пять. Zapal tushdilaring. Qavlagi? Sousga. Maxsus. Sous uchun maxsus. Bizning metro aylandik. 2017-yilga kelganman shu oxirgi marta. Спасибо за вопросы, люди. Metro qayerda endi? Bu yoqda mana oldimizda. Ha, znak. Mana aka. Aka, mana. Metro o'chiradi Moskva. Ha. Joyous topdingiz. Do'stlar, biz уже qaytib keldik. Oyoqlar varangillab ketdi. Anchadan beri buncha peshkom yurganimiz yo'q edi. Metroda. Metroda, ha. Ну, Krasnoyarskda Toshkentda peshkom yurdik. Homillar o'z mazasi yo'q, skoro olib ketamiz deyapti hozir. Так что sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mehmonlarimizdan so'raymiz, nima bo'ldi, nima gap? Kayfiyatda qalay? Qonli, движение Lekin ko'pchilik aytadi, Iskandar piyoda yurmaydi, ko'chada uyda pullaydi. Men o'zim shaxsan oldin ko'rdim. Mamshi ko'rdim lekin to'g'ri. Mana metroga haligiman bor. Kartangiz, ha? Kartamam bor. Doimiy metroga kartasi. Troyka. Lekin qarang, moshinda bormoqchi edik, 1,5 soat ko'rsatdi, 30 kilometrga. Qaytishimiz 1,5 soat. Yursak 2 soat aylansak 5 soat bo'lar. Hozir 25 minutda borib, 25 minutda 2 soat aylandik zato. Maza qildik. Rahmat. Qanday bo'ldi? Ajoyibmi? Ajoyib bo'lsa, kongressning gazini bosamiz. Endi oyoqlar dam berib, Ha, endi keyingi safarimiz qayerga? Petrga, Sankt-Peterburg. Sankt-Peterburgga. Aytaylik.